Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Surxondaryo viloyati arxiv hudud boshqarmasi tomonidan 2023 yil 1 yarim yiligi davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobotni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. Bugungi kunda viloyatimizda 10 ta davlat arxivlari hamda 6 ta shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari faoliyat yuritib kelmoqda. Viloyat va tuman davlat arxivlari tomonidan 2023 yilning 1 yarim yiligida jami 8.2 million so'm mablag' ishlab topildi. Shundan davlat arxivlari tomonidan 562 million so'm mablag'. Shaxsiy tarkib hujjatlari davlat arxivlari tomonidan esa 240 million so'm mablag' ishlab topildi. Daromadlar asosan tashkilotlar hujjatlarini ilmiy texnik ishlov berish, tartibga solish, meriy hujjatlarni tayyorlash, hujjatlarni depozitlarda saqlash, mavzuli so'rovlarni bajarish, turli interaktiv xizmatlar ko'rsatish hamda boshqa xizmatlar ko'rsatish hisobiga olingan. Ushbu arxivlar tomonidan 2023 yil 1 yarim yillikda reja bo'yicha barcha ko'rsatkichlar bajarildi. Shuningdek, arxivlarda hujjatlarning elektron nusxasini yaratish bo'yicha 4318 saqlov birligidan 602652 dona sug'urta kadri yaratildi. Bugungi kunda davlat arxiv idoralari tomonidan arxiv ishini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Tarmoqni rivojlantirish bo'yicha arxiv ishi boshqarmasi tomonidan turli tadbirlar amalga oshirilmoqda. Muntazam ravishda monitoring olib borish, yuqori yutuqlarga erishgan arxivlar rahbarlar va xodimlarni rag'batlantirish, direksiya yig'ilishlarida muhokama etish, chora tadbirlar belgilash va hokazo shular jumlasidandir. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari yuzasidan 2023 yil 1 yarim yillikda davlat arxivlari tomonidan 1788 ta mavzuli, 11835 ta ijtimoiy huquqiy so'rovlar bajarilgan. Shuning 9405 tasi davlat xizmatlari markazlari orqali kelib tushgan, 8 tasi esa pochta orqali kelib tushgan. 38 tasi fuqarolar tomonidan bevosita arxivga kelib murojaat qilishgan. Barcha murojaatlarga arxiv xodimlari tomonidan o'z vaqtida o'rganib chiqilib, javoblar berilgan. Bugungi kunda arxivlarda barcha xizmatlar turlari joylardagi davlat xizmatlari markazlari orqali onlayn xizmat ko'rsatish tizimiga o'tkazilgan. Onlayn xizmatdan foydalanib, arxiv ma'lumotnomasini olishlari mumkin. Arxivlar binolar qurilishi va rekonstruksiya ishlarini olib borish holati yuzasidan Boshqarma va davlat arxivlari tomonidan arxiv binolarini kapital ta'mirlash va yangi bino qurish bo'yicha viloyat va tuman hokimliklariga investitsiya dasturiga kiritish uchun muntazam ravishda takliflar bilan murojaat qilinmoqda. Xususan, joriy yilning 20-iyun kuni Denov tuman davlat arxiviga davlat xususiy sherikchiligi asosida to'liq tadbirkor hisobidan barcha sharoitlarga ega zamonaviy ko'rinishdagi 150 ming saqlov birligiga ega bo'lgan yangi arxiv binosi qurilib, foydalanishga topshirildi. Bu arxivda ishlaydigan xodimlarimiz uchun hamda arxivga murojaat qiladigan fuqarolarga juda ham quvonchli yangilik bo'ldi. Fuqarolarga ham barcha qulayliklar yaratilgan. Biz bu turdagi ishlarni yanada ko'paytirishda hamda sohamizni rivojlantirishda harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'lingiz.